Sizi bilasizlar birodarlar, vaqtimizda baraka yo'q. Hech narsaga ulgurmayapmiz. Hunarimizga ham ulgurmayapmiz, bozorimizga ham ulgurmayapmiz, ilm o'qigani ham ulgurmayapmiz, sog'ligimizga diqqat qilgani ham ulgurmayapmiz. Bola chaqa bilan o'tirib, bola chaqaga tarbiya bergani ham oilaga ulgurmayapmiz. Akalar, o'sha 24 soat, o'sha 24 soat. İmam Tabari davridagi 24 soat hozir ham o'sha. Faqat bizda tartib yo'q. Tartibimiz yo'q. Albatta, vaqtini tartiblay bilishlik talibi ilmga ham muhim narsa, olimga ham. Bu kishi o'zini kunini chiroyli suratda tartibga keltirib bo'lib qo'ygan edi. Dars beradigan vaqti, bomdoddan keyin yozadigan vaqti, peshindan avvalgi qaylola vaqti, peshinni o'qigandan keyin asrgacha dars vaqti, asrni o'qiganidan keyin shomgacha talib ilmlarga Qur'ondan ilm beradi. Shomdan keyin xutongacha masjidda fiqhdan dars beradi, fuqaholar bilan suhbatlashadi, xutondan keyin uyiga ketadi, hech kimni qabul qilmaydi. Nima uchun? Bezovta qilishmasligi uchun. Nimadan? Yana kitob yozishdan. Haqiqatan bu odamlarga Alloh taolo bir barakotam bergan ekan, sabr toqatam bergan ekan birodarlar. Yana shularga qo'shimcha har kuni qiladigan zikri duolari bor, ma'lum virt nimalari bor, Qur'onlari bor. Ibn Kamil aytadi, o'zi uchun, dini uchun va xaloyiqning foydasi uchun o'zining kunini chiroyli taqsim qilgan edi. Og'ani semirib ketdi, sal bir yugursiz bo'lib domla vaqt olmayapti-da deydi. Agar vaqtni bo'lishini kutsang, vaqt hech qachon senda bo'lmaydi. Olqadan bo'lgan bo'lsang. Akalar, tartibga keltirsak juda ko'p narsaga ulgaymiz. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.